Keling, boshlang, siz ham ezib yubordingiz. 1 minut. Bu kelmaydi bu. 6 sekund. Gapirma, jim! O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? Hop, piradasan, jim. Bu kim edi endi? Ha, bu Ummonku, amaki. Loyihaga o'xshaydi-ku bu, Ummon deysan. Ha, Ummonni kserokopiyasida bu. Akalar, uzr, man sizlarni hammanglarni tanib turibman-da, lekin hali burchakdagi kim, tanimayapman-da. Серьёзно, kim bu? Assalomu alaykum. Ha, bu Munisa Intergamku. Amaki, 400 ko'rpachani kuydiradi, mashinasini itargan deyapman. Jimjar, пацан. Man shunaqaman. Kimdir zo'r bo'lib ketsa ko'ra olmayman. Shunga orqam tutab yonadi. Ishonmaysizmi? Ishonmaysiz. Hozir man telefon qilay. Alo, Munisa, qandaysan? Man mani mashinangni itargan bo'laman. Ha, qara, sani itarganmidim mashinangni? Qaysi go'rdan shunga itartirdim mashinamni, bilmayman. Yo, rosti itargan. Aynan o'lgizib ketay. Yana itaraman mashinangni. Ko'rdingizmi? Yomon yonyapti. Unga suv sepinglar, hozir yonadi, balki uy-puyini yondiradi hozir. Ana bo'l. Iye, mehmonlar qani? Amaki, серьёзно, odam podam emas ekansiz. Hamma sizni kutib kutib ketvordi. A, mayli, tur, o'zimiz boshlaymiz. 1 minut. Ini minut. Yangi yil ham o'tdi ketdi bir 1 minuti bilan. Yangi.